Bir kuni Hazrati Iso alayhissalom bir qo'yning qulog'iga egilib pichirlab nimadir aytdilar. Kunlar o'tishi bilan haligi qo'y ozib, madorsizlanib, zaiflashib tamom bo'la boshlabdi. Buni kuzatib turgan odamlar hayron bo'lib, payg'ambarning oldiga kelib, "Hazrat, siz bu qo'yning qulog'iga nima degansizki, u butunlay xarob bo'lib ketyapti?" deb so'rabdilar. Shunda Iso alayhissalom, "Har kuni sizlarga aytadiganimni bir martagina unga ham aytib ko'rdim" deb javob berdilar. Bu javobdan yanada taajjubga tushgan olomon, "Nima dedingiz, ey Allohning elchisi?" deb qiziqib yana so'rabdilar. "Tirik har jon o'ladi. Sen ham bir kun o'lasan. O'lim haq" deb aytdim xolos. Qo'y buni tushundi, lekin sizlar hali